Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz, agar sizga bir daqiqa vaqt berilganda, kimni birinchi xursand qilardingiz? Onamni. Telefon qila olasizmi hozir? Assalomu alaykum. Ona, yaxshimisiz? Sovsiz? Telefon qilaydim yana. Hozir qilding. Bilan sog'inyapman ha. Hali sizni yaxshi ko'raman. Ha, zo'r. Men ham seni yaxshi ko'raman. Onam, onam, onam. Agar sizga bir daqiqa vaqt berilganda, birinchi bo'lib kimni xursand qilardingiz? Onamni. Hozir telefon qila olasizmi? Albatta. Assalomu alaykum, onajon, yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr, o'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Ana, uygamisiz? Ona? Sizni yaxshi ko'raman. Tinchlik, ona, tinchlik. Onam, onam, jon onam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Agar sizga bir daqiqa vaqt berilganda, birinchi bo'lib kimni xursand qilardingiz? Onamni. Telefon qila olasizmi? Hop. Assalomu alaykum, aya, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Zo'rmisiz? Aya, men sizni yaxshi ko'raman. Mana sizni yaxshi ko'raman deyman. Aytadi keldingmi jon bolam, onamni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Agar sizga bir daqiqa vaqt berilganda, birinchi bo'lib kimni xursand qilardingiz? Onamni? Telefon qila olasizmi hozir? Ha? Allo. Assalomu alaykum, aya, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ayo. Men sizni yaxshi ko'raman. Boringizga shukur. Bizni shuncha tarbiya qilganlaringizga rahmat, dadam bilan ekanlaringizga. Onam, onam.